Va alaykum assalom. Aziz akamiz bilan bog'landikmi? Ha, Akajon sog' omonmisiz? rahmat. Biz siz bilan Shukrona loyihasi orqali g'oyibona bog'lanib turibmiz. Avvalambor sizni bugungi tavallud ayyomingiz, Shukrona kuningiz bilan loyihamiz nomidan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Akajon, ilohim yuz yoshlarga to'ling. Farzandlaringizni baxtiga sog', salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling akajon. Ushbu Rahmat. go'zal kun munosabati bilan sizni tabriklab xursand qilish maqsadida loyihamizga chiroyli dilnomalar, tabrik maktublari yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz, ushbu maktublar qaysi mehribonlaringiz tomonidan kelgan bo'lishi mumkin? Qaysi mehribonlarim tomonidan? Ayolim, qizim, singillarimdan. Albatta, to'g'ri taxmin qildingiz. Ushbu tabriklar jigarlaringiz nomidan kichik singlingiz Diloromxon nomlaridan kelgan. Agar ijozat bersangiz, Diloromxon singlingizni siz uchun atagan dilnomalarni sizga o'qib eshittirsam. Vaqtingizni olmayapmanmi? Yo'q, rahmat. Rahmat. Boshladim bo'lmasam, rahmat. Assalomu alaykum. Men uchun jondan aziz, mehribon akajonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz, rasulimizga ummat bo'lgan Shukrona kuningiz bilan oilam va o'zim nomimdan, barcha jigarlaringiz nomidan chin yuragimizdan muborakbod etamiz akajonim. Ilohim umringiz uzun, rizqingiz barokatli bo'lsin. Hayotning barcha lazzatlaridan bahramand bo'lishingizni, shod xurramlikda umr kechirishingizga tilakdoshman. Sizga yaratgandan sog'lik, kuch, qudrat, farovon turmush, osoyishtalik, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Barcha ishlaringizda omad sizga yor bo'lsin akajonim. Yaqinlaringiz, yor do'stlaringiz baxtiga, farzandlaringiz baxtiga ilohim sog' omon bo'ling. Doimo hozirgidek mard, jasur, metindek mustahkam iroda egasi bo'lib qolishingizga tilakdoshman. Siz bilan faxrlanaman akajonim. Ilohim baxtimga sog' omon bo'ling. Rahmatli ota-onamiz ham sizni hammamizdan ko'proq yaxshi ko'rardilar. Ba'zan qizg'anib ketardim. Hozir esa anglab yetayapmanki, sizni qanchalar yaxshi ko'rishlarini sabablarini. Sizda insoniylikning eng yaxshi xislatlari bor. Akajonim, barchamizga birdek mehr berib, har qanday vaziyatda yonimizda turasiz. Ayniqsa meni har doim qo'llab-quvvatlaysiz. Otamdan qolgan yodgorimsiz. Ilohim, aziz boshingiz hamisha omon bo'lsin. Farzandlaringizni rohatini ko'ring. Kelinoyim bilan haj, umra safarlariga borib, hoji ota, hoji ona bo'lib, ko'zimizni quvontirib yurishingizni istayman. O'zingizni oilangizdan ortib, vaqt ajratib hol so'raysiz. Har gal suhbatimiz oxirida kamchiliklaring yo'qmi deysiz. Ishoning, ushbu so'zingizdan ko'nglim tog'dek ko'tarilib, ruhlanib ketaman. Ilohim baxtimga sog' bo'ling akajonim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman akajonim. Siz bilan faxrlanaman. G'ururimsiz, orimsiz, yaxshiyam borsiz, yaxshiyam mening akajonimsiz. O'tar yaxshi yomon kunlarim, bedorlikda uzun tunlarim, tashlab ketsa eng yaqinlarim, siz yonimda hamrohim akam. Dunyoning hech tugamas ohi, tashvishlardan dod deysan gohi, mahzungina sirli nigohi, siz yonimda sirdoshim akam. Yelga tutar yiqilgan chog'im, mehri bilan gullaydi bog'im, otamdayin suyangan tog'im. Siz yonimda g'amxo'rim akam. Jilmayadi yurak yonsa ham, quvonchiga ergashadi g'am. Qancha ta'zim qilsam ham kekam. Siz sirdoshim, mehribon akam. Akajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Mehribonim, Robbim sizni o'z panohida asrasin. Ota-onamizning ruhlari hamisha qo'llab yursin. Sizni juda ham yaxshi ko'raman deya jigarlaringiz hamda Diloromxon ushbu dilnomani siz uchun yozibdilar. Rahmat. Ovozingiz yozib olinadi akajon. Jigarlaringizga, Diloromxonga atalgan so'zlaringiz bo'lsa marhamat, bemalol gapirishingiz mumkin. Men bu jigarlarni hammasi jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Ularni baxti meni baxtim. Qo'shganlar, qo'shaqlari, bolalarni baxt saodatini ko'rsa hammalik. Halidan qo'limdan kelguncha yordamimni ayamayman ulardan. Sog' bo'ling, rahmat sizga ham, ishlaringizga bosh omad. Salomat bo'ling ilohim. Sizdan tabassum, hamma har doim shunaqa insonlarni xursand qilib,
o'z shirin ovozlaringiz bilan xursand qilib yuring. Rahmat akajon, sog' bo'ling. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, oqibatingizga ko'z tegmasin ilohim. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p bo'ladi. Onajonim oy yuzidan uzilgan nursan o'zing, toza mehrim taftlardan ochilgan gulsan o'zing. Meni deya jon xalagim, jon saragim munisim, yonimda tur, kaftimda tur, jonimda turgin o'zing. Onam menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim. Dedim nazik, ko'nglimni og'ritsalar, yoningizga chopdim haqli, haq ranjitsalar, yolg'izgina ishonganim, suyanganim qalqonim, qaddingizni ko'rsam bo'ldi, dildagi dardim ketar. Shukr shunday yelka berdi, beminnat suyanganim. Bu dunyoda hech tengi yo'q, mehribon akam meni, mehribon akam meni. Sendan topdim men onamning tabarruk izlarini, yo'qlab bordim sog'inganda chiroyli yuzlarini. O'pkam to'lib, ko'nglim to'lib, yashirdim ko'z yoshimni. Ovozlaring eslatganda onamning so'zlarini. Onam menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim, yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim.